yürüyüş emas. Mesela sen çakçak kılsan o'qishuvchi o'zimi huzurlanib kulaylaydi ham xush bo'lalaydi. Ani ko'ngli xafa bo'lib qolgan ish bo'lmaydi. Bu nihoyat yaxshi ish o'tgan. Shundoq. Bundaylik bir odamni endi bu chaqchaqni men anlasam ashtaqqa o'qishdi. Haqiqiy yomon illati, nachar illati odamni yaxshi ta'sir qilmaydigan odamlar bo'lsa, chaqchaqda qamchilab ursak bo'ldi ekan. Ama normal odamlarni andaylik bak o'qishda tushirish, aypini to'g'ri bo'lmaydi ekan. Aka, senin çakçakların aşını gayet yaxshi simvol deb o'ylayman. Endi men bu chaqchaq sohasiga kirib, isam kamlar ba'zi bir cho'nglar bilan bir davrlashib o'tdim. Ularning so'riniga kirib, men bu shuni his qildim. Bularmi odamni xush qiladigan, gap orqali odamni ranjitadigan ishni qilmay, shu ranjib kirgan odamning xiyollarini yo'qotib kuladigan bir holatga kelgancha bular. To'g'ri. Undan keyin qatnashuvchilarmi birden iş pişkırını çıkarıp kilayıcı degan holatga kelgan bo'lganligi uchun o gaplar bilan hamini unutib xo'shal xo'ram kulib ketadigan manda bir esil narsa bu. Endi bu chaqchaqni mani davolay, mani qivolay deydigan narsa emas. Shu 30 yilning ichida so'rinda o'tirib, abim san yuqorida deb ketgandek, yomon illatlarda, nachar illatlarda yuradiganlarni qamchilaydigan, tuz odam bo'lishga madadlaydigan, mandaq bir esil bir sanat terbiyeçi bu. Terbiye, doğru. Hem de bazı birileri var. Bu şu oturuşta otarsam, qanday olar, meni hem de mesleğe putu aciz olsa putumni o'qishib ketaymi? Ya bir ko'zim bunda ama qolsa meni ama deb ketaymi? Ya bo'lmasa men ama kiyimim ko'rinadi, mening kiyimimni o'qishib ketaymi degan asosda o'tirdi-ku. O'tirdi, dekki-dekkida. Endi unda o'tirgan odamga sen to'pilab chaqchaq qilsang, bu yomon zo'r azob bo'ladi. To'g'ri. O adamga azobning tepiga azob bo'ladi-da endi. To'g'ri. Unda odamlarni bo'lsa yaxshi gaplar bilan, esil so'zlar bilan kuldarsang, ko'tirib u odamni esil narsaga o'xshatib badilab qo'ysang, ilgirki qo'shib ketadi sendan. Sen o'zingmi qo'shib ketsa. To'g'ri. Sonda bir esil o'tirib yenib chiqsaylik edi. Endi buni uddul beriblar, sen anday ekansan, sen to'kur ekansan, sen qora ekansan desa bunga. Azap. Ya da çandırmagan bile işçide özü. İşçide acayip bir dep degan bir açık uçtuğum qolgan. Bu uçacak degan abi qanday xo'shallikni izlaydigan, xo'shallikni izlab tepib qiladigan narsa uchun. To'g'ri. Endi desam kamlarga jiqsorlar o'tiramiz. Ba'zi bir odamlarimiz bor. Ma'tilqa so'rinda ishtib turdiganlar bor. Ularni ancha-muncha o'qishdi. O'zlari o Ashtaqlar bo'lsa, esil gaplar bilan siz o'zingiz deb kuldirib, keltirib qarab, mashlardan men jiq örneklerini, jiq terbiyelerini algan. Şunun için hazırkaygacha bir adamdan men yoki bir isam kamlardanmi zodi bir hey deb baqirgan tilni anglab boqmadim. Xalqning bir og'iz yomon gapini, nima uchun yomon gap qilganini anglab boqmadim. Xalqim mendan xo'sh, men xalqdan xo'sh, bitta ketib borman. To'g'ri, men shaxsan mana degan gaplarimni yumor qilib o'ynayman ekan. Mesela ikkalaylikqa cho'lpon restoranda o'tirdik, isam kam butun chaqchaqchilar bor. Bir ish kuchayla kesab 12'de restorandan qaytib, su darvozada g'uljida jigar kapiyda men bilan yegan ikkisimi yaxshi ravurs yeydiganlar hamda. Menmi o'zing bilsa tamaqni jiq yeydim sen bilsa. Yedik bir chaqda sen Abdurashidkam tugab ketdi-ku. Men tekkab pichig'ini kelib qoldim. Amaliyot biz bir so'rinda qildik. Kavabdan bir ziqdan chap sizlar ayada jigarni yeb yelim kebap olsa birazcık yeymez hep bizim kısmımız kebap tüketsin çağırdı. Şunu ulan zorlap duruyorsak uççunun fısık kebap yediğinler. Şununla ki hesap kırıntı elde desek